Ularga o'xshashlik shundaki Metallurg'ning ular ham murabbiyini o'zgartirib ulgurdi. PFL matchlari bilan ikkala jamoa maydonga chiqib kelmoqda. O'ziga xos marosimlar, salomlashib raketadi, to'pni kim o'yinga kiritadi, birinchi bo'lib kim qaysi darvozani tanlaydi? Rasmiy kichik jarayonlar. Shundan so'ng o'yinga kirib boramiz. Men esa tarkibni tanishtirishdan oldin o'yin ahamiyatini ochib berish uchun jadvalni aytib o'tishim kerak. To'g'ri, ko'pchilik muxlislar biladi. Har ikkala jamoaning ham jadvalda tutgan o'rni, qaysi pog'onalarni band etgan, ammo qolib qolmasligi kerak. Shuning uchun mezbonlardan boshlay qolay. 13-chi o'rinda turibdi Buxoro 14 jamoa orasida. O'tkazilgan 7 o'yinda o'zasi gol urib, o'z darvozasidan 10 ta to'p olib chiqdi. Umumiy 2 g'alaba, 1 durang va 4 mag'lubiyat. Bitta g'alabaga ko'proq erishgan, ya'ni Buxoroda 1 g'alaba bo'lsa, Metallurg'da 2 g'alaba. Mana shunisi farqli. Undan tashqari statistikalarda ham farqlar bor. O'tkazib yuborilgan va urilgan gollar o'rtasida 6 ta gol urib, 16 marotaba o'z darvozasidan to'p olib chiqqan. Aynan o'ng tomonda birinchi hujumni tashkil etishga urinib ko'rdi bekobotliklar. Bu esa muvaffaqiyatsiz urinish bilan tugadi. Tarkiblarga yana endi kirib borsak bo'ladi. Mezbonlar 10-chi raqamda. Markazda Obid Jo'raboyev 15, ichkariga uzatma, darvozabon Sardor Qobuljonov to'pni egallab oldi. Abbosjon Otaxonov esa 25-chi raqamda, chap qanot himoyasida esa Asiljon Begimqulov 91-chi raqam ostida to'p tepadi. Markazga ko'chsak, Dilshod Jo'rayev 5-chi. Shuningdek uning oldida Vladislav Kasminin Buxoroning hujumi jarima maydoni ichida zarba Labanovdan qaytdi, navbatdagi seyf. Mezbonlar vakili bu 5-chi raqamdagi Dilshod Jo'rayev edi. Dilshod Jo'rayevni biz yaxshi bilamiz. Biz to'g'ridagi odatda kamera o'rnatilgan tomondan ro'paradagi tribunalarni ko'ramiz. Hozir mana bu yerda nima bo'lib chiqilyapti? Qaysi vaziyat? O'zimboy Ahmedovni turtib yuborgan Marko Abradovich. Ahmedov to'p uchun sakragan. Ikki qo'l ortdan borganini ko'ryapsiz. Bu yo hakamning qaroriga ham bog'liq. Ha, oyoqlarga ham e'tibor qaratish kerak bo'ladi. 22-chi raqamdagi futbolchi Ro'zimboy Ahmedovga urg'u. Ahmedov endi sakramoqchi bo'layotgan edi to'p uchun. Keskin tarzda uning harakati boshqa tomonga o'zgardi, ya'ni yerga qarab sho'ng'idi. Juda qiyin bu yerda baho berish, juda qiyin. Hakam ham qayta-qayta ko'rib chiqyapti, Ravshan Abduvohidov. Muxlislar esa penalti so'ramoqda. Tabiiy. Stadion deyapti. 17-chi daqiqa 0-0. Aleksandr Labanov maydon markaziga yaqin bo'lgan nuqtadan to'pni o'yinga kiritadi. Menimcha oldinga yetkazib bersa kerak. 5 nafar jamoadosh ichkarida to'p kutyapti. Bosh bilan zarba juda noaniq. To'xtatdi. Yaxshi pas Ibrohimov. Markazni boy beryapti ko'pincha Buxoro. Ibrohimov Abradovichga zarba beryapti. Ancha xavfli bo'ldi. Esa o'zgacha qaror qabul qildi. Xavfli chiqdi. Urinish. Sardor Qobuljonov ham tayyor turgan edi. Mana bu rakursdan ko'rishing. Burchakdan. Ibrohimov bosh bilan zarba bera olmadi. Darvozabon mushtlari bilan urib yubordi. Yaxshi pas. Roziyev chap qanotga ko'chirilyapti. Stanislavlevich yaxshi pas. Ro'zimboy Ahmedov darvozabon bilan gol! Buxoro 35-chi daqiqada. Hozir Ro'zimboy Stanislavlevich bir uyg'onsa ko'p narsani tashkil etib beradi u deb. Hozirgi hujumda yo'q, menimcha bu gol inobatga olinadi aftidan. Gol inobatga olinadi. Demak, Ro'zimboy Ahmedovning shuncha qilgani inobatdan bekor ketmaydi. Yana ham bilmadim. Hozir Shahzodbek G'ofurbekov mening nazarimda ortiroqda qolib ketgandek, nazarimda emas, men ko'rgan kadrda turgandek hattoki. G'ofurbekov birinchi qaraganimda, birinchi takroriy kadrda ortiroqda turgandek edi, lekin unda Ahmedovga juda ham e'tibor qilmagan ekanman. Xo'sh, VAR ko'rib chiqdi. Gol inobatga olinadi do'stlar. Buxoroning goli hisoblandi.
Demek o'sha vaziyatda yanglishmagan ekanmiz. Rostdan ham G'ofurbekov qolib ketdi. Bundan oldingi ofsaydda ham G'ofurbekov biroz ortiroqda edi. Qolgan himoyachilarga nisbatan qolib ketgan edi. Chi bu yerda Jo'rayev, Ro'zimboy Ahmedov tezlik olyapti. Ahmedov, Ro'zimboy pas va chopdi hozir. Buxoro futbolchisini darhol shifokorlar kerak. Ancha og'riqli bo'ldi bu yerda. Sariq kartochka yozib qo'yish mumkin edi. Mana e'tibor bering. Darvoza tomonidan 100 metr qolgan jamoa sardori Ro'zimboy Ahmedov esa uning oyoqlari orasidan to'pni oshirib, to'pni o'tkazib hisobni ochdi. 1-0 mana shu gol saqlanib turibdi. Lig emas, qo'l bilan turtilgan. Hozir Buxoroning hujumi qanotdan Ubaydullayev uzoqdan zarba ancha balanddan. Uning yordamchisi Konstantin Smirnov esa uchrashuv nazoratchisi. O'zbekiston professional futbol ligasi tayinlagan komissar Jahongir Rahmatullayev. Bu boyagi zarba. Xohim. Yo'q, mana bu yerda qoida buzildi. Sariq beradi menimcha Nihayevga. Ortdan harakat. Ha, shunday. Mana. Durmoqchi raqib darvozasi tomonga ichkariga uzatma. Bosh bilan zarba, oyoq bilan ham bera olmadi o'sha zarbani. Biroz kechikdi. Boshqo'ziyev. To'liq chap qanotga o'tkazildi to'p. Ibrohim Ibrohimovning uzatmasi zarbaga aylandi. Hakam esa ruxsat berdi zarba berishga. Uzoqdan zarba himoyachi darvozagacha o'tmadi jonli devordan. Ikkinchisi ham xuddi shunday bo'ldi. Ikkinchi qavat eng bo'yi balandi Buxoro tarkibida Kasyan, lekin ungacha emas. Eminovga qaytib keldi. Yaxshi Toshqo'ziyev, Toshqo'ziyev bir himoyachi yana bir. Lekin qo'li. Eminov dog'da qolgan vaziyat. Raqibni qo'yib yubormaydi osonlikcha. Va mana bu yerda Abdumannonov zarba juda kuchli bo'lib ketdi. G'ofurbekov, G'ofurbekov ko'tardi, balandga O'rinboyevga zarba berish imkoniyati qoldirishmadi Abdumannonov. Begimqulov navbatdagi safar. Muxlislar esa gol so'raydi. Xo'sh, uzatma. Darvozabonga boradi. To'g'ri, Labanov qildi. Shahzodbek G'ofurbekov. Qancha vaqt qo'shildi? Asosiy vaqt tugadi. Va 6 daqiqa do'stlar. Birinchi bo'limga 5 daqiqa, ikkinchisiga 6 daqiqa qo'shib berildi. To'qnashuvni ko'rishimiz mumkin. Ubaydullayev va G'ofurbekovning qo'shish natijasi xatoga yo'l qo'yishi mumkin. Nihayev olib berdi to'pni. Kasyan, Kasyan to'pni zarba berdi. Kasyan! Qaytgan to'p Eminov nima qiladi? Humoyin Mirzo. Humoyin Mirzo ichkariga olib kirdi Humoyin Mirzo Eminov. Jarima maydoni ichida zo'r o'ynadi u. Hali ham saqlab turibdi. Yana bir uzatma. Kim tomonga? Kasyan tomonga. Toshqo'ziyev qaytardi. Mana ko'ramiz. Qarang. Oxirigacha saqladi. Mana aylantir baribir hujumchida. Aniqroq o'sha tomonga Kasyan, Kasyan himoyachilarni ortda qoldiryapti. So'nggi midfola o'zi sarig'i bor edi. Oxirgi daqiqada ikkinchi sariq Xudoy shukur Sattorov qizil olayapti. Yaqinroq masofada bo'lganda to'g'ridan-to'g'ri qizil ham bo'lishi mumkin edi. Xudoy shukur Sattorov qo'lni ishlatdi. Kasyan yana o'sha holatda o'ynadi. Ya'ni tanani e'tibor bering. Shu yo'nalishni yopish orqali va mana bu yerda Kasyan ham biroz qo'lni ishga solgan ekan. Yo'nalishni yopish orqali yana Sattorovni aldagan edi. Qizil bekor qilinishi mumkin. Yo'q. Davom ettiriladi o'yin. Balki boshqa vaziyatni ko'rib chiqqan aftidan Labanov bilmadi. Har holda hakam nimanidir kutib turganida VAR'ni kutib turgan bo'ladi ko'pincha. Ubaydullayev qaytardi. Bekobodliklarda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. To'p qolyapti. Abdumannonov ichkariga uzatma. Darvozabon Sardor Qobuljonov.